Dalada achchiqqina shakarob qilib yeymiz. Shakarobni yaxshi ko'raman. Rayhondan ham soling. Mani ham qalampir yeyishga o'rgatyaptilar endi aka. Siz ham cho'ntagingda. Qo'lim toza. Bismillah, boshladik. Shakarobni yaxshi ko'raman-da. Akam, shakaroblardan yeymiz endi. Vilka ham yo'q dalada. Tuzi past ekan. 3700 so'mdan Go'zalxon somon pursa olib, qishda 37 mingdan sotmoqchilar ekan. Voy, блин, zahar ekan. Katta katta yeng. Yo'q, juda achchiq ekan. Kasal bo'lmaysizda. Isitma, tumor, prostata, adenoma, mioma, hammasini davosi qalampir. O'zimni vilkalarim qolib ketibdi-da, mikrofon vilkalarim. Cho'piga qoldi kunim. Suvini mazaligini qarang. Em bo'lsin, borgan joylarini obod qilsin. Bir dona tandirda yopilgan issiq yalang'och patir bo'lgan dedi hozir. Suyungan itga suyak yo'q degan kinoda o'ynar edi bugun. Aka, somonimiz ketyapti. Mineralis 100% tabiiy suvlar. Mojito bo'ldi. Cho'pini ham zo'rini topdim dalada. Somon cho'pi. Tarvuz ham tugadi, mojito ham tugadi. Ikkita ikkita silib yeymiz. Shirin ekan. Tugadi.